Ayni daqiqalarda jonli efirlarda, ijtimoiy tarmoqlarda yoritayotgan Safo studiyasining 3-guruh. 3-guruh, 1-guruh Iqbol to'yxonada, 2-guruh Bek to'yxona g'alabada. Bugungi Safojonni o'zlari boshchilik qilayotgan 3-guruh. Ya'ni bu elimizni, xalqimizni to'ylari ko'pligidan Safo studiyasini sifatli xizmatlardan. Safo studiyasiga omadlar tilaymiz va bizni uzoqdan onlayn kuzatayotgan barcha yurtdoshlarga alangali salom deymiz. Bizdan uzoqlashmang, biz bilan birga bo'ling. Kun davomida a'lo kayfiyat tilaymiz. Hamda o'zining yangidan yangi ijodlari bilan siz aziz mehmonlarning ko'nglingizdan joy olguchi go'zal To'rtko'l tumanimizdan, nafaqat To'rtko'l, mana Qoraqalpog'iston Respublikamizning deyarli barcha tumanlari, qo'shni viloyatlarga borib, qo'shni davlatlarga borib, xalqimizni to'ylarda xizmat qilib, olqish duolarni olib kelayotgan o'zbek, turkman, qozoq, qoraqalpoq estradasi hamda Xorazm qo'shiqchilik san'atining mohir ijrochisi, ayni go'zal To'rtko'l kaltomlar elining faxri bo'lgan eng iste'dodli, tinib tinchimas san'atkor farzandi Navkarjon Meredov bugun siz xizmatingizdalar. Hali tanishtirib o'tganimizdek, jonli ijrolarda ularga hamroh bo'layotgan Turkmanistondan tashrif buyurgan sozandalarimiz, ko'rik sozandasi Nuriyobdi do'stimiz, skripkada O'rozmurod og'a, sog' bo'ling. Va davramizni chiroyli mazmunli qilib olib borguvchi Suxandon Muzaffar, tumor to'yxona xodimlari, sahna bezovchilar, barcha